Odil Yoqubov, Ulug'bek xazinasi. Qalandar Qarnoqiy o'zining ilk she'rlarini o'sha mutolaa xonasida bitgan va ilk bor Xurshida Bonoga o'qib bergan. Zotan uni shoir qilgan ham shu dilbar va oqila qiz edi. Ha, hayotning achchiq chuchugini tatib ko'rmagan, o'n gulidan bir guli ochilmagan bu nozik qiz. 40 borib qolgan, chekmagan zahmati, ko'rmagan balosi qolmagan Qalandardan donoro chiqdi. Qarnoqiy qizga o'z ko'nglini ochib sovchi yubormoqchi ekanini aytgan kechasi undan kichik bir maktub oldi. Qiz u bilan xilvatda uchrashmoqni tilagan edi. Ular Mavlona Muhiddinning bog'ida, jar bo'yidagi keksa yong'oq tagida uchrashdilar. Urgut tog'laridan g'ir-g'ir shabada esib turgan iliq bahor oqshomi edi. Oyog'iga qo'nji guldor qizil saxtiyon etikcha, egniga pushtirang shoyi ko'ylak ustidan belixipcha mursak kiyib, boshini oq tivit ro'mol bilan tang'ib olgan Xurshida Bonu qo'lida qandaydir tuguncha yong'oq ostiga aytgan paytiga yetib keldi. U qaltirar, oyog'ida zo'rg'a turar edi. Bonuning kelishiga hanuz ishonmay titrab turgan Qarnoqiy es hushini yo'qotib, dovdirab qoldi. Bonu esa entika-entika darhol qochishni, Samarqanddan bosh olib chiqib ketishni iltimos qildi. Qalandar bo'lsa, o sahroyi sodda, Haq taolo devday qaddi-qomat berib aql bermagan anqov. Qalandar bo'lsa, ustodini o'yladi. Ustodini ranjitmoq, o'z padarini ranjitmoq bilan barobar degan naqlni esladi. Oldin sovchi yuboray, agar rad javobi olinsa, keyin qochurmiz dedi. Bonu uning so'zini jimgina eshitdi-yu, to'satdan yong'oq tagidan otilib chiqib, hovlilari tomon yo'naldi. Lekin 3-4 qadam o'tmasdanoq nimagadir qoqilib yiqildi. Turgan joyida karaq bo'lib qolgan Qalandar Bonuga qarab yugurdi. Bonu ohista ingrab, daraxt shoxlari orasida pitirlab yotar, rumoli boshidan tushib, sochlari to'zg'ib ketgan edi. Qalandar uning yoniga tiz cho'kdi. U qizni belidan quchib, ko'tarib olmoqchi bo'ldi. Lekin Bonu qo'ying dedi-yu, o'pkasi to'lib yig'lab yubordi. Bonu, ushlamang. Bonu qo'lini tortib oldi-da, bo'ynidagi zeb-zinatlarni shildiratganicha oqsoqlana-oqsoqlana hovlilari tomon yugurdi. Sal o'tmay bog' eshik taraqlab yopildi. Qalandar hamon umidini uzolmay eshikka bordi. Ichkaridan Bonuning piq-piq yig'isi eshitilar, uning yig'isi xuddi haqoratlangan qizchaning yig'isiday bedavo o'ksik edi. Qalandar quruqshab, qovjirab qolgan lablarini eshik tirqishiga tutdi. Bonu, azizam, javob o'rniga eshik zulfillarining sharaq-shurug'i eshitildi. Qalandar sarmas odamday gandiraklay-gandiraklay orqasiga qaytarkan, boya boni yiqilgan joydagi shoh shabbalar orasida yaltillab yotgan bir narsaga ko'zi tushdi. Engashib qarasa, kaftdekkina daftarcha. Qizil duxobaga o'ralgan daftarchaning jildiga Qalandar buni keyin madrasaga qaytgach ko'rdi. Zar bilan shu satrlar bitilgan edi. Nigohim yo'ldadir, kelgaymi deb zinhor bilmaysan, ko'ngil ohin bilurmi deb kutar men yor bilmaysan, topib yolg'iz dilim rozin bayon etmoqqa ojiz men, uzun tunlar xayolingda o'tar bedor bilmaysan. Qalandar qo'ynida Bonuning kaftdekkina daftarchasi, ikki qo'li bir tepa bo'lib bor yo'g'idan ayrildi qoldi. Lekin nechora, ayb o'zidan o'tdi. Avval sovchi yuborarmish, keyin agar rad javobini olsa, so'ngra. Rad javobidan keyin Salohiddin zargarning eshigi uning uchun taqataq yopildi. Xurshida Bonu tugul uning bosgan izlarini ham ko'ra olmadi. Keyinchi,
Keyin Dorus Saltana ko'chalarini larzaga solgan nog'oralarning gumburi va karnay sadolari ostida Amir Ibrohimbek o'g'li ot o'ynatib, Salohiddin zargar dargohiga kirib bordi. O'sha oqshom karnaylar nara tortib, Amir Ibrohimbek o'g'li dabdaba va as-asa bilan Salohiddin zargar hovlisiga ot o'ynatib kirib borganida, madrasai Ulug'bekning osuda xonasida ko'ksini yerga berib yotgan Qalandar Qarnoqiy mudarrislik saroposini yechib, egniga eski janda kiydi. Sallasini bir chetga uloqtirib, boshiga quloq qo'ndirdi-da, gadolar xonaqohiga ravona bo'ldi. Bu ko'rguliklardan yuragi lahcha cho'g' bo'lgan Qalandar o'rnidan turib ketdi. Telbalarcha atrofiga tikilib, yana o'tirdi. Xayriyat, shu payt ichkari hovlining eshigi ochilib, muridlar qurshovida Hoja Salohiddin zargar ko'rindi. Chol yana boyagiday pishiq qaddini xoda yutganday tik tutib, oltin bandlik asosi bilan yerni duk-duk urib, Qalandarning yonidan o'tib ketdi. Oltin jarangga quturtirgan battol ham Qalandarning qanotini qayirdi, ham suyukli nevarasini baxti qaro qildi. Toki Qalandar Xurshida bonoga muyassar bo'lganida o'z sevgilisini Telba shahzodaning haramiga berib qo'ymas edi. Yo'q, uning qo'lida o'lsa ular ediki, lekin sevgilisini xor qilmas edi. Hey, ko'zingni och devona, uyqingni xonaqohingda urarsen, Hazrat chorlaydir seni. Boshiga kigiz qalpoq, oyog'iga choriq kiygan yosh murid uni ichki hovliga boshladi. Ichki hovlining to'rida oldi ayvon muazzam koshona qad ko'targan edi. Hovlining qoq o'rtasiga koshingor shipon qurilgan. Shiponning atrofidagi kumush favvoralardan otilib chiqqan suv chinni ariqchalarga quyilar, qator usturlarga osilgan ko'k qizil fonuslar shulasida favvoralarning suvi kamalakday tovlanib, ajib bir manzara kasb etgan edi. Qalandar Qarnoqiyni boshlab kirgan yosh murid uni derazalariga ipak parda tutilgan qarshidagi uyga boshladi. Dahlizga kirgach, o'ng qo'ldagi o'ymakor eshikka imo qildi. Kiraver. Qalandar yuragi allanechuk bo'lib eshikni ochdi. Janob xomush, devorlariga qirmizi rang taka turkman gilamlari osilgan keng xonaning to'rida qat-qat shoyi ko'rpachalar ustida parqo yostiqlarga ko'milib yon boshlab yotardi. Boshida simobiy dastor, egnida qora baxmal to'n ustidan kiyilgan qorday oppoq rido. Qo'lida og'ir tasbeh, ko'zlari yumuq, u mudrab qolganga o'xshardi. Lekin Qalandar eshikda to'xtab salom berishi bilan sal to'lisha boshlagan baquvvat qomatini rostlab o'tirdi. Oppoq paxmoq qoshlarining ostidan sinovchan tikilgan ko'zlarini Qalandardan uzmay. "Kel Alloh gadoyi," dedi. "Tortinma bolam, yuqori o't." Janoblarning ovozi nur yog'ilib turgan chehrasiday muloyim edi. Qalandar qo'llari ko'ksida, oyoq uchida 1-2 qadam bosib, Hazratning ro'parasiga tiz cho'kdi. Eshik yana ochilib, ikki murid, biri dasturxon, biri katta kumush barkashda issiq non, asal, meva-cheva ko'tarib kirdi. Hazrat yana ko'zini yumib, muridlar chiqib ketguncha sukutga toldi. So'ng, "Ahvoling nechuk, darvesh?" deb so'radi. "Arzing bo'lsa, so'zla." Qalandar boshini ko'tarmay bir qimirlab qo'ydi. "Allohga shukr, pirim. Alloh gadoyida ne arz bo'lsin. Ustim but, qornim to'q. Barakalla bo'tam, inshaalloh niyatingga yetg'aysan. Ol bolam, Allohning nozi ne'matidan bahramand bo'l." Qalandar tashakkur bildirib bosh egdi. Hazrat indamay tasbih o'g'irishga kirishganini ko'rib, yer ostidan xonani yana bir bor ko'zdan kechirdi. Hamma yoq gul-gul yongan gilam, derazalarda bir qat shoyi ustidan baxmal qoplangan og'ir darpardalar, nozik bo'yoq yuritilgan guldor shiftda oltin qandil, o'ymakorlik bilan yasalgan qubbasimon tokchalarda munaqqash idishlar, oltin barkashlar. Vo ajabo, barcha gadolar pirim deb yukungan hazratlariga bu ko'rk, bu o'tar dunyo zeb zinati ne kerak? Piri Murshid bobom yassaviy aytmaganmi? Dunyo mening deganlar, jahon molin olganlar, qarg'as qushdek bo'lubon ul haromga botmishlar. Ne deb pichirlaysan darvesh?
Janob Xomushning vazmin ovozidan seskanib ketgan Qalandar, Allohga takbir tushirmoqda men pirim deb yubordi-yu, osiy bandangni o'zing kechirgaysin, Parvardigor deb qo'ydi. Bolam, dedi Hazrat, yana boyagiday muloyim tovushda. Seni chaqirmoqdan muddao, senga bir yumush yuklamoq erdi. Ammo bu yumushni yuklamoqdan avval senga bir savolim bor, Allohga doyi. Qalandarning yuragi uvushib ketdi. Tunov kungi yumushni so'rasa, ne qilur men? Bolam Qalandar, sen foniy dunyo lazzatini tark etib, savob-u azim yumush qilding. Dargohi ilohiyning gadosi, Haq taoloning suyukli bandasi erur. Ammo rostingni ayt. Ko'nglingda bu yo'lni ixtiyor etib to'g'ri qildimmi, yo'qmi degan bir ishtiboq yo'qmi? Qalandar Qarnoqiy oldidan ilon chiqqan odamday yuragi shuv etdi. Janob Mutavalli uning ko'nglidagi shubhalarni sezgan edi. Nechun sukut qilursan, darvish? Qalandar sekin boshini ko'tardi. Janob Xomush sal oldinga egilib, paxmoq qoshlarini bir-biriga tutashtirib, unga qadalib o'tirar. Qip-qizil, xushsurat chehrasida bo'lakcha bir shiddat, kishini o'ziga rom qiladigan bir kuch bor edi. Qalandar ko'zini olib qocharkan, bosh chayqadi. Yo'q, pirim, ko'nglimda shubha yo'q. Va lekin... So'zla, dedi janob Xomush. Va lekin zohidlarning kirdikorlari ranjitadur, pirim. Ko'plar gadolikni tanlabdi, ammo gadolikka bosh egmaydi. Gunohdan qo'rqmay, nasha chekadi, g'ibat qiladi, qimor o'ynaydi, pirim. Innalloho ma'as-sabirin. Ya'niki, Alloh sabr qilganlar bilan birgadir. Sabr qilg'aysan, darvish. Janob Mutavalli chuqur xo'rsinib bir tebranib qo'ydi. Dilingdan bul ishtibohni haydab, istig'for aylagaysan, toki kimki gunoh qilsa, Tongla mahsharda jazosiz qolmag'ay. Parvardigor olamga shohu gado barobardir butam. Mana Shoh Mirzo Ulug'bek. As-salotun zillallohu fil ars. Inchunun men Xudoning yerdagi soyasi durmen deb mutakabbirlik qildi. Bobosi Amir Temur. Xudovandi karim ul zoti tabarrukni bu dunyoda sohibi toj qilgandek, oxiratda ham muqarribi dargoh qilg'ay. Bobosi sohib qiron vasiyatlardan yuz o'girib, sodiq amirlarni oyoq osti qildi. Takabburlik yo'liga o'tib, foniy dunyo lazzatlariga sho'ng'idi. Oqibat ikki dunyo gunohkordir. Ha, bolam. Halloqi olam hech bir bandasining gunohini kechmaydir. Toki as-savobu bi-vaslihi val uhobu bi-adlihi vala yajubu alayhi shayun. Takabbur shohning lashkarlari qatl qirg'in bo'libdir. Taxtimizning valiyahti Mirzo Abdullatov qo'shinlari bugun erta Dorus Saltana Samarqandga kirib keladir, bolam. Hazrat unga qarab gapirayotganini, undan javob kutayotganini bilsa ham, Qalandar boshini ko'tarmadi. U nima deyishini, Hazratlarning bu gapiga qanday javob berishini bilmas edi. Garchi u Mirzo Abdullatov lashkar tortib kelayotganini eshitgan bo'lsa ham, Hazratining aytganlari ko'nglini ag'dar-to'ntar qilib yubordi. Nechun? Yo Mirzo Ulug'bekka achinganidanmi? O'zing af et, Parvardigori olam, va lekin Osiy banda ne deydi? Osiy bandangning qay biri betafiq, qay biri iymoni besalomat muslimin, yolg'iz o'zingga ayon emasmi, Xudovandi Karim? Nechun indamaysan, darvish? So'zingizni mulohaza qilmoqda men, pirim. Fil haqiqat Haq taologa shohu gado barobardir. Kamo huwa huququ, dedi Hazrat. Inshaalloh endilikda bu gunoh ishlarga chek qo'yilur. Mavraun Nahrda tafiq va adolat kamol topadir. Iloh amin. Hazrat yuziga fotiha tortib, yana Qarnoqiyga tikildi.
Kamina, Hazrat Ulug'bekka qarshi emasmen, ammo bu zot faqirday kimsalarni ko'kragidan itarib, atrofiga Shayxul Islom Burxoniddin birla qozi, Hoja Miskinday laganbardor ulamolarni, alaqushchiday nobakor shogirdlarni yig'di. Shu sababdan mana Hoja Miskin hazratlari halol ulamolar bergan fatvoga qarshi chiqdi. Qalandarning yuragi shuv etdi. Ne fatvo? Endilikda dedi janob xomush ovozi do'rillab. Mirzo Ulug'bek toju taxtni qayta egallash azmida rasadxonaga uya qo'ygan shogirdlariga maxfiy topshiriqlar berib tur. Boz xabar keldi kim, Mirzo Ulug'bek bul ish uchun badkirdor ali qushchiga ko'p tilla va boylik inom etib tur. Bundan xabaring yo'qmi? Qalandar yalt etib qaradi. Xomush hazratlari oldinga egilganicha unga qadalib qolgan edi. Yo'q, pirim, o'limdan xabarim bor, ammo billoh bundan xabarim yo'qdir. Janob xomush ko'zini undan uzib, bosh irg'adi. Seni chaqirmoqdan murod shulkim, bu farishtasiz dargohga va beiymon ali qushchiga ko'z quloq bo'lib turg'aysan. Zero kim jannat makon Amir Temur tillalarini yashirmoqqa yo'l qo'ymoq gunohi azimdir. Janobning ovozida shunday sovuq bir qatiyat, vajohatida shunday zo'r shiddat, yonib turgan ko'zlarida shunday bir sehr bor ediki, qalandar dovdirab. Bandayi ojiz ne deyman, pirimning amri vojib erur deb yubordi. Hazratlari bosh irg'ab ma'qulladi da, vajohatini o'zgartirmay davom etdi. Bu ishda faromushlik qilib bo'lmaydir. Tuni kun rasadxona tevaragidan ketmagil. Battol ali qushchini ko'z ostingdan qo'ymagil. Yo Rob, qaysi gunohlarim uchun faqirning boshiga bu savdolarni yuklading? Hamdu sano o'qib, xilvatda yotmoq o'rniga ayg'oqchilik qilsam, musofirlikda boshimni silagan ustodlarimning yaxshiligiga yomonlik qaytarsam. Yumush xufiya bo'lmoq lozim, dedi hazrat. Zero kim shahzodai valiaqd Abdullatov Dorus saltanani zabt etib taxtga muqim o'ltirmaguncha bul sir asrorni bir kimsa bilmagay. So'zimni angladingmi? Angladim, pirim. Alloh senga madad bergay. Iloho amin. Hazrat yuziga fotiha tortib dasturxonga ishora qildi. Issiq nonlardan qo'yninga sol darvesh. Qalandar itoatkorlik bilan dasturxondan ikkita patir olib, qo'yniga tiqdi-da, orqasi bilan yurib charog'on xonadan chiqdi. Boyaki izg'irim pasaygan, lekin kun sovuq edi. Xayoli chuvalashib ketgan qalandar ko'z oldi qorong'ilashib, ustinga suyanib qoldi. Ey daroh, nechun bu zot unga yopishib oldi? Nechun bu nopok yumushni unga topshirdi? Bu takabbur mutavalli uni birinchi ko'rganda yo'q shubha ostiga olganini, shubha ostiga olganlarni esa shu yo'l bilan sinab ko'rish odatlari borligidan bexabar qalandar hislar to'fonidan gandiraklab hovlidan chiqdi. Shu payt tashqaridan "Yo Alloh do'st, yo Alloh" degan ovozlar eshitilib, darvozadan bir guruh zikr tushgan darveshlar kirib kelishdi. Qalandar chetlab ularga yo'l berarkan, oldinda oqsoqlanib kelayotgan Qashqir laqabli g'ilay darveshni tanib qoldi. Qashqir ham uni tanidi chog'i, qorong'ida quloqini likkillatib, ishshayib qo'ydi. Qalandar qarnoqiy hamon gandiraklaganicha darvozadan chiqdi. Chiqdi-yu, allaqanday ichki bir hissiyotga bo'ysunib, mozori kalon tomonga yo'l oldi. Zimziyo qorong'ilikda qabristondagi chinorlar, ichlari kovak keksiz shotut va sadaqayrog'ochlar ayanchli chiyillar, go'yo bu kovaklarga ajinalar yashirinib, bazmi jamshid qurayotganday vahimali ovozlar chiqarar, kular, yig'lar edi. Kimdir qabristonning bir chetida qiroat bilan Qur'on o'qir, masjid tomondan darveshlarning hu-hulari quloqqa chalinardi. Qalandar marmar sag'analar, ungurday o'pirilib qolgan qabrlar orasidan qorong'ida qayoqqadir qoqilib surinib borarkan, xayolan hamon ko'kka tavallo qilardi.
gunohkor bandangni kechirgaysin ey parvardigori olam, faqir bu bebaqo dunyo lazzatlarini tark etib haq yo'lini tanlaganda tariqat o'rniga bunday nopok yumushlar qilaman deb o'ylagan edim. O'z ustozi musofirlik va yo'qchilikda boshini silagan vali ne'mati orqasidan ayg'oqchilik qilaman deb o'ylaganmidi? Mavlono Ali Qushchi betafiqmi yo imoni barkamol bandangmi? Buni bu takabbur shayx qaydim bilur Tangrim? Mulla mufti bo'lganlar, nohaq da'vo qilganlar, oqni qaro deganlar, ul tamoqqa kirmishlar. Nohaq da'vo qilganlar, Hazratning so'zi ham nohaq da'vo emasmi? Ey xalloq olam, mana yulkaning oxirida qurib qovjirab qolgan azim chinor ko'zga chalindi. Chinor tagida ustiga arxar shoxi qo'yilgan yuksak daxma qorayib turardi. Qalandar Qarnoqiy qabrning bosh tomoniga o'tib, sajdaga bosh egarkan, xayolan piri Bahovuddin Naqshbandiyga iltijo qildi. Bu faqir gadoga o'zing madad ber, ey vali ne'mat buzrukvor. U darveshlik yo'liga kirganida foniy dunyo yumushlari emas, tunukun tariqat va ibodat qilmoq niyatida edi. Ey butkul ahli jununlar, musofir va mujovirlar, gadolar va yo'qsillar homisi Bobokalon Hoja Bahovuddin Naqshbandiy. Ey parvardigori olam, gunohkor bandangni o'zing kechirgaysin. O'zing kechirgaysin Tangrim, o'zing kechirgaysin. Qalandar Qarnoqiy tiz cho'kib, cho'g'day peshonasini daxmaning muzday toshiga bosdi. Mirza Ulug'bek yana kechagiday ot o'ynatib oldinda borardi. Ostidagi arabiy bedovning keng umrovidagi yoqut va lal qadalgan tilla qalqonchasi oftobda ko'z qamashtirib charaqlar, ustidagi zarrin yopinqichi cho'g'day gul-gul yonar, peshonasidagi kokiliga taqilgan marjon shodalari silkinib, kumush egarning oltin halqachalari nafis jaranglar edi. Lekin bu ajib musiqa Mirzo Ulug'bekning qulog'iga kirmas, u yana xayollar ummoniga cho'mgan edi. Kechasi yuragida jo'sh urgan tug'yon bosilgan, dilini qandaydir teran bir loqaydlik chulg'ab olgan edi. U faqat bir narsaga pushaymon qilardi. Tezroq jang bo'lmadi-yu, shahzodani bir ko'rmadi. U kecha jang qilishni ko'ngliga tukkandan beri negadir xayolidan shu fikr ketmay qoldi. Jang jadal bo'lsa-yu, shahzoda bilan yuzma-yuz to'qnashsa, uning ko'zlariga tikilsa, muddaosiga tushunsa, so'ngra mayli, uning qo'lida o'lsa ham armoni yo'q. U qaysi yuz, qaysi vijdon bilan o'z padariga qo'l ko'tarmoqda? Shuni bilsa bas. Keyin mayli, nima qilaman desa, shahzodaning izmi ixtiyorida. Ey voh, Mirzo Ulug'bek bu o'g'lini nechundir bolaligidan suymadi. O'g'lim deganda yuragi sira jiz etmadi. Qalbida bir mehr uyg'onmadi. Shahzoda tug'ilibdiki, uzoq Hirotda. Volidai mehriboni Gavharshod begim tarbiyasida bo'ldi. Gavharshod begim uni o'z qo'lida Hirot saroyida tarbiya qildi, voyaga yetkazdi. Lekin hazar, al-hazar, bobosi Shohruh Mirzo vafotidan so'ng shahzoda Alauddavla bilan toju taxt talashgan Abdullatov enagasi Gavharshod begimni qo'lga tushirib hibs ettirdi. Mirzo Ulug'bek buni eshitib sochlari tikka bo'lib ketgan edi. Lekin o'z pushtikamaridan bo'lgan farzandi ekan, shahzoda Alauddavla Abdullatovni asir olib, Ixtiyoriddin qalasiga hibs etganda chidab tura olmadi. Qo'shin tortib Xorasonga bordi. Nechun o'shanda Mirzo Ulug'bek unga bo'lishdi? Nechun Balxni unga inom qildi? Mirzo Ulug'bek alamli dud ko'ksini o'rtab yuborayotganday uf tortdi-da boshini ko'tardi. Kechagi izg'irin pasaygan, oftob terak bo'yi ko'tarilib qolgan edi. Katta karvon yo'lining ikki yonidagi yassi adirlarni cherik egallagan, hammayoq eshak, xachir, tuyaga to'lib ketgan edi. Oldindagi navkarlar va yasovullar ot o'ynatib, yo'ldagi cheriklarni chetga surmoqda.
ایشک و خچرلرنه ایوسیز قمچلب قومخ دیده. کلیچ ارنگه آی بالته، تایاق و چوخمار کترگن، سواریلر لباسه ارنگه باشلرگه کیگی ستلپک، ایگنلرگه ایسکی چکمان و کینگ چالوار کیگن یپون دیخقالر شاشلمس، اوزلریچه سوکنب سیکن یول بوشت شریده. چینکم قرال ارنگه تایاق و چوخمار کترگن، عمرده جنگ جدل کرمگن، بو بی آزار دیخقالر شخزادنین سلکم ایلیک مین لشکرگه قرشه، نمه قلا آلده؟ بولارنه کم؟ نیچون یغده؟ مرزا اولوغبیک سرایبانه چقرب چیریک باشلقلارگه دیخقالرنه ترقتش دغرسده فرمان بیرده ده بیتاقت یلقنگن آق بایرگه قمچه اورب ایلگرلب گیتده. پیشینگه یقن آلدنده ایپکده ماین پشترنگ باغلارگه کملگن دمش قشلاغه کورنده. دمشقدن کین تا سمرقندگه یتگونچه باغلار بر برگه تتشب کتر گویا بوتن آلم اولکن گلخان آرسده لاولاب یانارده. دمشقدن سل اوتلسه آفتابده عجب بر منظره کس بیتگن بیبی خانم مقبرسنین لا جوارد گنبازه کورنده. اوندن سل بیر راخده اوشه هرر قرمزه پرده آرسده اولوغبیک مدرسسنین یکسک پیشتاقلاره تاولنده. Undan chaproqda esa osmonga sanchilgan go'ri amir minoralarining tillarang bo'yoqlari nozik jilolanadi. Mirzo Ulug'bek bog'lar ortidan elas-elas ko'ringan suyukli shahriga suqlanib tikilar ekan, beixtiyor ko'ziga yosh oldi.